Они просто не хотят сказать. Senlarni dastingdan halovat yo'q. Masha Medvedni bir tuzuk ko'rolmayman. Hozir men senlarga sevgi tarixini ko'rsataman. Salom, gnidachalar. Ha, Romeo Julietta bu. Bir-biringga qochma, qochma. Bu yoqqa kel, taniyman. Katya, sen narkodomdan ko'lyan qizsan. Mana nega o'tir, kel. Ey, nima bir-biringga kanaday tarmashib olgansan? Ha? E amak, jonga tegishsiz-ku. Qayerga borsak siz borsiz. Yashashga qo'yasizmi, yo'qmi? Menga qara, nechta yosh pala o'tadi manidan go'dakkinalar. Ko'zini ochma oladi. Bitta palatga qurib bersa, sevishdan ham qaytmaysan ekan, ha? Ay, nima bo'pti? Meni ham suhbat qurgim keladi. Menda ham yurak bor, lekin strelka 5,5dan ko'tarilmayapti. Yo tvayrot. Amak, unashtirilgan biza. Gapingiz bormi? Senga o'xshagan 40 ta gnidaki unashtirilganmiz. Biza to'y bo'lyapti deb allab ketgan meni. Allalmaysan. E amak, mana qarang. Mana ZAGS qog'ozi ham bor. Gapiringchi. Oho, hammasi dokumentalniki. Menga qara, jiyan. Если чё, на всякий случай ga kvartira надо будет, menda bir xonali kvartira bor. Agar kelishsak, yangachang ketgan kalitni beraman, kirib cho'qishaverasizlar. Gnidachalar. Тополя, тополя, все в пуху. Потерял я любовь.